Assalomu alaykum YouTube ahli. Bugun sizlarga Captiva avtomobiliga ustunovkani ko'rsatamiz. Aka, qaysi viloyatdan keldingiz? Samarqand viloyatidan. Samarqand. Bizni qaysi qayerda ko'rib keldingiz? O'zim shu yerga har doim. O'z shirkatga har doim kelar ekan. Akamizga ideal holatda propan ustunovka qilib berdik. Ahamiyat berib qo'ysa, zavodskiy holatda 60 bitalik ballonni endi ko'rsatib o'tishdi. Iloji bo'lmayapti, lekin ideal holatda Xudo xolasa bunga kafolatini ustunovka qildik. Ko'pchilik Captivalarga 3 pakani qo'ysa bo'lmaydi. Yo'q. Bizga keling, biz kafolati bilan sizga ustunovka qilib beramiz. Qaytarib o'tamiz. Oldi qo'yilgan jihozga mutlaqo 1 yil garantiya beramiz. Ballonga esa 10 yil super mega chegirma narx har qanday turdagi avtomobillarga amal qilib qoladi. Faqat ulgurib qoladigan joyi Tarello original reduktordan foydalandik. Xo'p, bu tomonga keladigan bo'lsak, albatta spetsalniy gaz klapani biz qo'yamiz, chunki ballonda kelgan davleniyani pramo reduktorga ulab bo'lmaydi. Birinchi multiklapanga davleniya keladi, davleniya ruxsat, bu klapan ruxsat bergandan keyin reduktorga o'tadi. Har qanday turdagi avtomobillarga siz xohlagandek sifatli holatda propanlar taklif qilib qolamiz. Obuna bo'lishni unutmang. Obunachilar uchun super mega chegirma bonusi bilan sizga amal qilib qoladi.